Qovola hammasi o'zgardi endi, to'g'ri yo'li xatoli. Ishkal desa, startda doim turganmiz yonma yon. Nima bo'lsa bo'lsin, mayli, jonga jonu, qonga qon. Ko'chada ishga to'polon, qochmaganmiz hech qachon. Лучше kalta yeganmiz, oyoqni bermay dargimon. Bu axir ko'cha, hayot o'zi beradi tarbiya. Bizga bosib otilgan taqdir bas baland yo'llari. Ko'pchilik o'zi o'sgandir ota mehri ko'rmagan. Qayerda yaxshi, qayerda yomon, ko'cha o'zi ko'rsatgan. Ishonmagan dadasini pochka pochka pullariga, sabr qilib qotgan non yegan, shukur qilib kunlariga. Shunday oqibatni buzdi qa'dagi qizlar avval. Do'stlar ham kamaydi, shunaqa bo'lib har gal. U ham mayli, indamadim, bo'lsa bo'libdi demasdim. Lekin tushunmaganim bitta, нахуй chiqib qiz uchun. Hammasi tushunarli bo'ldi, muhabbat do'stdan qimmat. Do'stlar kayf bermaydi, нахуй senga oqibat. Qizlar bo'lsa teskari, sog'ib pulingni oladi. А так shuni eslab qolgin, do'stlaring tobut ko'taradi. G'urur sinmaydi hecham deb adashgan ekanman. Manman degan bolani o'zi nafs sindirarkan. Pul uchun do'st sotarkan, kulib turib yuziga. Ketuvding o'shan orqasidan, ne kelding?